Assalomu alaykum. CSS darslarida davom etamiz. Ushbu darsimizda CSS ga shriftlarni qanday qilib bog'lashni ko'ramiz. CSS ga shriftni bog'lash kerakligi tarafi saytdagi matnlarni chiroyli ko'rinishi. Har xil turdagi shriftlardan foydalangan holda saytda chiroyli tekstlar yaratish. Demak, ko'p vaqtni sarflab o'tirmasdan ishni boshlaymiz. Sublime dasturiga kiramiz. Sublime dasturiga o'tgan darsdagi mening saytim papkasini olib kelib tashlaymiz. Va CSS va index fayllarini ochib olamiz. Ana endi kerakli saytlardan shriftlarni ko'chirib olamiz. Birinchi sayt alfont.ru. Sayt manzilini video ostida ham bo'ladi, o'sha yerdan ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda juda ko'plab shriftlar bor. Mana ko'ryapsiz, juda ham ko'plab shriftlar bor. O'sha shriftlar orasidan biz besplatni shrifti, bepul shriftlarni tanlaymiz. O'zimizga ma'qul kelgan birorta shriftni tanlab olamiz. Ixtiyoriy birorta shriftni tanlashingiz mumkin. Bu yerda faqatgina hozir bepul shriftlarni beryapti. Zagruz editionni bossak, yana qo'shimcha shriftlarni ham ko'rishimiz mumkin. Misol uchun mana bu shriftni qo'yib ko'raman. Buni bosamiz. Shriftni ko'chirib olish uchun salgina pastroqqa tushamiz. Skachat shrift bor. Shuni bosamiz. Bu yerdan kapchani terishimiz kerak. Bu yerga ham bayroqcha qo'yamiz. Skachatni bosamiz. Mana fayl ko'chirib olindi. Faylni kengaytmasi ko'ryapsiz. TTF ekan. Bu faylni ochamiz. Bu faylni nomini almashtiramiz, rename. O'zimizga qulayroq bo'lgan nom qo'yamiz. Freestyle deb yozaylik. Mening shriftim deb qo'yaylik. Mening shriftim. Ixtiyoriy nom qo'yishingiz mumkin bu yerda. Navbatdagi saytimiz saytlarda odatda formatlar, shriftlarda formati WoW va WoW 2 formatida bo'ladi. Shuning uchun bu ikkala formatni tanlayman va sayt nomini aytay. Online format fontconverts.com. Ana endi bu yerdan choose file tanlaysiz. Ko'chirib olingan mening shriftim shu faylni tanlaysiz. Mening shriftim faylni tanlaysiz. Открыть tugmasini bosasiz. Fayl tanlanganligi haqida xabar bor. Done tugmasini bosasiz. Konvertatsiya jarayoni tugadi. Save your fonts. Download attachmentni bosib, ko'chirib olamiz. Bu arxiv fayli holatida beradi bizga. Buni ham открыть в папку'ni bosib ocha olamiz va faylni arxivdan chiqarib olishimiz kerak. Okay. Arxivdan chiqarib olingan papka ichiga kiramiz. Converted files bizga ikkita faylni beryapti. İkinci faylning nomi sal boshqacharoq bo'libdi. Shuning uchun bu faylning ham nomini o'zgartirib olamiz. Keling, yaxshisi bundan kopya qilib olaman. Bu yerga mening shriftim WoW, mening shriftim WoW 2. İkkita formatni belgiladik. Endi mana shu ikkita faylni kopya qilib olaman, copyrights. Endi rabochi stolimizdagi, ish stolimizdagi mening saytim papkasi ichiga kiraman. Shu joyda yangi papka yarataman. Fonts degan, ya'ni bu shriftlar degani. Shu joyga tashlayman. Ctrl V tugmasini bosib tashladim. Endi Sublime ga o'tib ko'ramiz. Sublime ga o'tib ko'radigan bo'lsak, fonts papkasi ichida ikkita fayl paydo bo'lgan. Endi CSS faylimiz ichida bu shriftni bog'lab olishimiz uchun kichikcha font face deb yozamiz. Figuralik qavs ochamiz. Bu yerda font family deb yozamiz. Shriftni nomini beramiz bu yerga. Ixtiyoriy nom. Bu yerda mening shriftim deb yozganidek, xohlasangiz bu yerda my shrift deb yozishingiz mumkin. Ixtiyoriy nom berishingiz mumkin bu yerda. Endi source
source deb yozamiz va bu yerda url deb qavs ochamiz va faylimiz shriftimiz joylashgan joyni ko'rsatishimiz kerak. Shriftimiz joylashgan joyni ko'rsatish uchun qo'sh tirnoq ochamiz va ikkita nuqta slash. Buni ma'nosi biz hozir CSS papkasi ichida turibmiz. CSS papkasidan tashqariga chiqish uchun ikkita nuqta va slash qo'yishimiz kerak. Shunda to'liq mening saytim papkasiga chiqdik. Endi mening saytim papkasi ichidan fonts papkasi ichiga kirishimiz kerak. Shuning uchun bu yerda fonts deb yozamiz va slash qo'yamiz. Endi biz fonts papkasi ichidamiz. Endi mana bu shriftlarning nomlarini yozishimiz kerak bo'ladi. Mening shriftim nuqta wolf. İkkita wolf bo'lar ekan. Endi bu yerda format figurali qavs ochamiz. Formatda nomini yozamiz. Wolf. Endi virgul qo'yamiz. URL orqali ikkinchi shriftimizni ham kirita boshlaymiz. Slash qo'yamiz. İkinci shriftimizda ham manzilini xuddi shunday yozamiz. Va wolf 2 bo'ladi. Bu yerda formatini ham xuddi shunday format. Formati wolf 2 bo'ladi. Va oxirida nuqta virgulni qo'yasiz va save tugmasini bosasiz. Bu yerda enterni bosib olaman chiroyli ko'rinish uchun. Endi save qilamiz. Ctrl S bosib yoki bu yerdan save deb bosib saqlant qilsak ham bo'ladi. Hozir birinchi o'rinda shu holatda shriftimizni shunchaki bog'langan, lekin hali ishlatmadik shriftni. Shu holatda natijani bir marta ko'rib olamiz. Browserda assalomu alaykum, bu mening CSS darslarini boshladim degan bugun men CSS darslarini boshladim degan xabar bor. Endi mana shu body tagiga shriftlarni bog'lab ko'ramiz. Body figurali qavs ochamiz. Figurali qavs ichida font family, font familydan keyin mana shu shriftning nomini yozamiz. Nuqta virgulni qo'yamiz. Ana endi natijani bir marta yangilab ko'ramiz. Mana bu yerda mening shrifti i harfi qolib ketgan ekan. Mening shriftim bunisida ham ikkalasida ham to'g'riladim. Ctrl S saqlayman, natijani ko'ramiz. Mana assalomu alaykum, bugun men CSS darslarini boshladim degan yozuv shrifti o'zgardi. Mana shu tartibda siz har xil turdagi shriftlarni o'zingiz saytingizga bog'lab olishingiz mumkin. Bu shriftlarni bog'lash nima uchun kerak? Aslida kompyuterda o'zi shriftlar ham bor-ku. Shunchaki bu yerda misol uchun Verdana deb yozib qo'yadigan bo'lsak ham boshqacha shrift bo'lishi mumkin-ku degan savol bo'lishi mumkin sizda. Yo'q. Masalan, siz saytingizni qildingiz. Saytingiz boshqa birorta odamni kompyuterida agar ishlaydigan bo'lsa, unda Verdana shrifti yo boshqa shrift siz qo'ygan shriftlar bo'lmasa, to'liqligicha ochmasligi mumkin shriftni, boshqa shrift bilan ochib yuborish mumkin. U saytingizni dizaynini buzib qo'yishi mumkin. Shuning uchun siz o'zingiz saytingiz ichida kerakli shriftlarni qo'yib, bog'lab qo'yishingiz kerak. Ana undan keyin saytingiz hech qachon boshqacha dizaynda bo'lmaydi. Har doim siz xohlagan shriftda ochiladigan bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarimizda kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.